Mughira ibn Shu'ba raziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam dedilar: Musa alayhissalom Alloh taolodan jannatdagi eng quyi o'rin kimga beriladi? Deb so'radilar. Alloh xabar berib dedi: Jannat ahli jannatga kiritilgach bir kishi keladi. Unga jannatga kir deyiladi. Ey Robbim, qanday kiraman? Axir odamlar o'z o'rinlarini egallab, hojalari bergan marhamatlarni olib bo'ldilar-ku. Deydi u banda. Shunda Alloh taolo: Dunyo shohlaridan birining mulkichi, mulk seniki bo'lsa rozimisan? Parvardigorim, roziman. Deydi u. So'raganing va uning 10 barobari seniki. Hamda ko'ngling tusagan va ko'zingga yoqqan narsa senikidir. Deyiladi unga. Parvardigorim, roziman. Deydi banda. Musa alayhissalom Alloh taolodan yana so'radi. Ey Robbim, eng baland martaba kimlarga beriladi? Alloh taolo aytadi: Shunday zotlarga beriladiki, ularni men o'zim tanlab oldim. Ularning karomatlarini o'z qo'lim bilan ekdim va unga o'zim muhr qo'ydim. U ne'matlarni ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan va insonning ko'ngliga kelmagandir. Buning tasdig'i Qur'oni Karimda kelgan. Ular uchun berkitib qo'yilgan ko'zlar quvonchini, ya'ni oxirat ne'matlarini biron jon bilmas. Sajda surasi 17-oyat. Imom Muslim rivoyati.